Filipincha tilini o'rganamiz. Dars mavzusi taom tayyorlash. Ihanda. Tayyorlamoq. Magluto. Pishirmoq. Hiwain. Kesmoq. Tadtarin. Maydalamoq. Hiwain ng manipis. Tilimlamoq. Balatan. Archimoq. Hugasan. Yumoq. Banlawan. Chaymoq. Patuyuin. Kurutmoq. Pakuluan. Kaynatmoq. Iprito. Qovurmoq. Iherno. Pechda pishirmoq. Ihawin. Grill qilmoq. Pasinin. Bugda pishirmoq. Haluin. Aralashtirmoq. Paghaluin. Qorishtirmoq. Ibuhos. Quymoq. Idagdag. Qoshmoq. Painitin. Isitmoq. Palamigin. Sovutmoq. Ihain. Tortmoq. Tikman. Tatib ko'rmoq. Timplahan. Ziravorlamoq. Patuluin. Suzmoq. Takpan. Yopmoq. Balatan. Ihawin. Tadtarin. Bu sozlarni abadiy eslab qolishni xohlaysizmi? FlashcardsLuna com saytiga o'tishingiz va ushbu va boshqa minglab kartochkalar to'plamini mutlaqo bepul mashq qilishingiz mumkin. Havola tavsifda.